Abrat, tez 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 yuring. Shovqin faqat siz oldingiz. Eng qizig'i, mashinadan tushsak, bir 5 soat orqamizda tushayotgan ekan. Ichida odam bor ekan. Ichida odam bor ekan. Bila, nima qilishyapti, nima yashashdim, itarib yuboryapsan, uyda ahvolni qarash. Shu tozalab qo'ygan o'zi shu yerda. Nimatullo? Men narsa bo'lmay qo'ydim. Nima ahvol, oshna bu, mana uni qara, oshna. Olib qo'ydi, shu chiroyli qilib yig'ishtirib qo'y. Hoppa. Hey, Shu kecha sen mehmon kutgansan, oshna yig'ishtirgan, hoppa. Men ham chiqaman bitta uylarga. Ha, chiqasiz. Xullas, hozir Mirvaqt bozorda kutib turibdi. Bozorlik qilib, keyin hada bolalar bilan ko'rishib, keyin dachaga. Wait a minute. Who are you? Va bir qismi tugab, boshqasi boshlanganda kimdir ularni ulashi kerak bo'lgan. Agar yaxshilab e'tibor berilsa, o'ng tomonda tepada kichkina nuqta bor. Bizda ularni sigaret quli deyishadi. Bu qism tugaganini anglatadi. Film tugayotgan paytida u boshqa qismni qo'yadi va buni tomoshabin sezmaydi ham. Nega bunaqa bo'lmag'ur ishga kirish kerak? Sababi bu yerda qiziq imkoniyatlar bor. Aytaylik, porno filmni parchasini oilaviy filmga ulash. Va kino yulduzlari ovozida gapiradigan semiz mushuk bilan qo'rqmas it 3-qismda uchrashganda ekranda Taylor kiritgan o'zgarish ko'rinadi. Buni u qilganini hech kim bilmaydi. Masalan, katta asbob. Taylorning ishini hech kim bilolmasdi. Rahmat. Yaxshimisiz? Keldingizmi? Bozorlik mana mashina emas. Obed rozi bo'lasiz. Shu yerda. Shu yig'ilgan puldan. Shu puldan obed rozi bo'lasizlar bolalar. Bir 5 ta narsa baqin qilamiz. Sizni dildoyingizni ko'raylik. Qani, qani, qani. Ey, o'chib ketdi, o'chib ketdi. O'ta o'tirganda Kim yeydi deganda javob Suv 30 litr. Va qatga ketadi bu, mashinaga sig'maydi. Suv o'sha donlarmi, shunda korzinkaga. Ha, shu korzinkadan olamiz. Qochib turing. Zira, yog', guruch, tomat, uni bu tarafdan. Meva, birinchi mevaga kiraylik hozir. Sabzavotlar olamiz. Boltur beraymi bunga? 16 ta chiqadi. Ay, bemalol. Bo'ldi, urib oling. Aslida bu o'zi barakali narsa. Bo'ldi, Ichida urib oling. dona bo'ladi. 16 ta bo'lmasa bo'lmaydi. Nima? Sanovini ko'raylik. Ana 16 chiqmay qolsa neto bo'ladi, hozir cho'da. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mana bundan 3 ta chiqaraman. 11. 14, 17 ta chiqarib bersam bo'ladimi? Ha, ukalarim. Ay, yoshlar. Endi mustaqillik devorlarda bular. Gugurt ko'chatiga turmaganda. Faqat tayyorini yeng. Ha. Xuddi o'zi turgansiz. Masalan, kursdoshlar. Kursdosh, kursdosh. Allaqalar ham bormi? Oy popuvlar ham bormi? Yo'q. Bolalarni o'zimi? Ha. Uylangan, uylangan. O jonivor temboli. Yaxshi ham uylangan ekan bo'lmasa. Ular. Bola bo'lib ketadi, bo'lmasa. Tangalik bolalar desa, ham bormagan. Rozi bo'lasizlar, rahmat katta. Rahmat katta sizlarga. Shu yerda bitta ko'rsating. Rahmat. Rahmat. Так, endi hozir nima olishimiz kerak? Bu sabzi. Bolgarskiy Kimgadir bo'shatmasak bo'lmaydi buncha narsa. Moqlik bo'shatamiz, yarmi moqlik ketadi. O'ylayapsizmi shu bilan ketishni? To'rt kishi bilan. Uyg'un ham yo'q joydan chiqib oldi. Qirqib yuboraymi shu joyni yo qirqmaymi? Mirvohid, Javohir ham bor, bozorga kelmasdan bizlar bilan ketmoqchi. Javohir ham. Uyati yo'q bolalar. Ha? Uyg'un degan joyga tushib qoldi. Kesib tashlasin. Yo'q, nima turaversin, долбоёб ligini bilsin. Javohir ham, Javohir ham. Bozorga kelmasdan bilan. Ha, to'g'ri, Javohir ham. Mayli, u final o'rgatdi, yaxshi bola. Keyingi midterm bilan final o'rgatsa, keyin so'kamiz. Kim Javohir? Javohir по факту долбоёб. Har bir 5 kilo olar ekanmiz, 20 ming berib. Ovqatga unisdan olaylik. Kelasizlarmi? Karam kerak emas. 23 mingdan kerak emas ekan. Nima qildi Javohir? Bering, bering, 5 kilo Chesni bering. oldinglar. Abror, shapkani qayerdan olgansiz? Ha? Shapkani qayerdan olgansiz? Toshkentdan. Abror, qo'lingizdagi bittasini bering menga. Брат li video olaman demanglar, yaxshi ketyapman. Hop, hop, bo'ldi, bo'ldi. Muvozanat buziladi-da, bir taraf ko'p bo'lib qoladi. Dumbani qarang, dumbani. Dumbani ko'rsat. G'alati, брат, yeymiz. Ketdi, ketdi, ketdi. Tez tez yuring, Abror. Dumbani ko'rsatib. Abror, tez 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 yuring. Shuni go'sht qo'ysa odam ketsa. Hop. Bor qo'l chiqarsa. Tezroq, Abror. Likkilamayapti. Нихуя себе, блядь. Что, въебал, что ли? Nima? Ularni buni bularga berganda ular pista olib turadi. Yo'q, pul yo'q ularda. Yur, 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 Ketdik, yur. ochadi. Men orqadan olaman. Bo'ldi, orqadan olmas sizni, orqadan olaman. Qaysi tomonga, Abror? Chap. Uni og'von qilinglar. Abror, Abror, to'xtang, siz anaqa qo'ying. Oldiga qo'yasiz. So'ramiz buni. Ibamsiz, mashinaga qo'yasiz. Ibamsiz. Oxirga Ichiga qo'yasiz, Abror. Naql qilasizmi oxirga? Qilasiz, Mohir bizdan oldinroq boradi. Yo'q, Uyg'un Inhaga borib tur dedim. Bo'pti deb. Foydasi yo'q buni, baribir Inha Uyg'un 7da 9:30 da chiqsa boradi. biz ketib qolamiz, lekin 9:30 da boradi. Ketaveramiz. Ko'rma, o Cobalt oling, o'sha balasani bosib turibdi. Yo, Nexia oling. Nima gap bolalar? Abror Krisana o'tiribdi yonida. Mana ochdi. Abror Krisana. Abror! Abror aka! Abror aka! Abror, shapkani qayerdan oldingiz? O'zbekiston! Bitta, bitta, bitta. O'zbekiston! Katta ham bo'ladi. Nonni 20 tasini 5 mingdan gulli non olyapmiz. Orta bir bola bo'lmaydi. Endi ko'rdim men. Pandani. Birinchi muhabbatim. Bunga buriladi kelayotgan bizni. Yur muhabbat, ketdik bu yerdan. Ataylab to'xtab. Yibam, Bo'lsa, idin narxi deyman. Inhaga keldik. Kimda siqilib bo'lsa, dachadan. Marvat. Mohirlar qayerda ekan? Ha, mana долбоёб lar. Korzinkasi selishga. Tushdik. Eshik ochib qo'ying. Sevib kelaymi? Ana bir chekkadan. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Boshlandi. Dilshod? Bas. Bormisiz? Aslini keldingizmi? Nima deb Mani oling, mani oling. Bo'ldi. Biz bilim ko'rmayapmiz kamerani, hech qanaqa kamera yo'q. Просто yuryapmiz. Qachon? Hop. Beruz. Voy bala. Voy bilan mo'g'ola kameradan qochyapti. Ko'rishmayapti. Naqa ko'rishmayman. Qani? Google olmaydi lekin bola o'zing. Yugurt bordir dachada. Ketib solishga joy bormi? Ha? DJ Prigring qani? Yo, брат, hozir ko'ramiz. Ustiga sig'adi. Biznikida yo'q, o'zimniki narsalarim bor, chankirlarim bor. Брат, Nima gap? Keldinglarmi? Nima asabiylashyapsiz? Asabiylashganim yo'q. So'kaman tashqari. Ko'mir ustiga qo'yinglar, bolalar, suv tortib qolmasin. Ketingni ber, oy, dalbayob. Ketdi ber. Hozir suvga nimalar bor? Hop, korzinkani narsasini kim olib borib tashlaydi? Tortib kelmagan odam. Nima deganingiz? Tortib kelmagan odam. Borish kerak uni. Voy, блядь, boraman desa, блядь. Mana bu olib keldilar. Voy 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 voy. Urib ketdi lekin kameraga tushmadi. Qaranglar, qaranglar, jang bo'ladi. Korzinkani olib borib tashlash kerak. Bo'ldi, yozib yuboribdi, jiyanim kutib oladi deb yozib yuboribdi. Zubarchisiga oldinglarmi aytgancha? Voy, chichib qo'ydilar endi. Mana bor. Olmadinglarmi? Xuddi hali bir. Ya keyingi safarchi bozorga o'zim aralashmasam umuman bo'lmaydi. Qattiq mana. Ko'nglim to'lmadi to'g'risi. Bilolxon video ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zingizga aytmayman, videoda ko'rib olasiz. Bozorga o'zim. Bozorga chiqib ketdik. Probkaga tushib qoldik, probkaga. Soat 6:15 da telefon qilgan. Yo'q, 6:15 dan Inqada bo'lishim kerak ekan. Bularni aytish bo'yicha bilasiz. Men 6 ga keldim. Bular 7 da kelishdi. Qani ikkala. Ob-havoni so'ray, bularda boshqa. Birla birla turinglar, E-pluslar. Yo'q, meniki E+ premiumdan adashdingiz-da, bularda E+ o'zi. Bolalar Lipton kerak emas lekin вообще nima kutib turibsiz? Ana Mirvaqt keldi, bolalar. Mana hamma shu Mirvaqt kutib turibdi mana. Bila. Mirvaqt nima qilganingiz bu? Men sizlarga aytdim keturinglar deb, o'zinglar. Nimaga ketardingiz? Nima bo'lyapti Asadullo? Nima deb so'rayapsiz? Kimi? Sizlardilar bozorlik qilgan. Nimaga? Mana men aytyapman, keyingi safar 100% bozorlikda o'zim qo'limga ushlayman. Bo'ldi. Nimaga? Bo'ldi. Mana mana nihoyat Abror Yig'ildik. Ko'tlar 2 soat qolib ketdi korzinkada. Yibamisan, ha? Qanaqa ko'tlar biza qolib ketamiz? Biz normalniy dagansa tezlik bilan harakat qildik, oshnami? To'xtab Izlasa qildi. Izlasa qildi. O'sha o'chiring. Abror yiban. Biroq so'kinmagan, yaxshi bola bo'ldi. Abrorbek do'stim. Tumanni qaranglar, tumanda. Ko'rinmayapti. Biza qo'toq tomosha qildik shu yoqdan. Zo'r. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren... Mendan boshqa hech kim turmabdi. Vaziyatdan foydalanamiz. Bolalar xafa emaslar videoni ko'rganda. I feel good. I knew that I would not. I feel good. Tonight, I got you. Headshot. Karneden olib kelinglar, karneden. Yetmadi o 4 soat. Ha? 4 soat yetmadi. Sizgami? 8 soat qilish kerak edi. Headshot. surmadingiz. Ha? Hech nima surmadingiz. Surgan, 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 surgan pastda turibmiz. Kimdir surib ketdi. Kelishdik bo'lmasam bilan. O'zimizniklar itarish yo'q dedi. Surganim yo'q, va turibdi, ishonmasangiz qarang. Mana. Kimdir eshikni ochmagan. Oyna ochuvmi? Yo'q, uryapti suv. Kim surgani? Bilmadim, mashina men ham ertalab yuvdim. Hozir bolalar dachadan muammo qilyapti mana. Qancha muammo qilyapti bizni? Joy olyapti mana shunga. Mana bolalar dachadan kurtkalarda o'tiribdi. O'zingiz ham ko'rsating-da. Ko'rib o'tiribsiz. Hozir ko'rsatamiz. Ye. Qo'l moxir tashlab ketamiz. Mana. Buni bitta jemper. Buni ichida hozir ko'rsataman mana. Buni ichida yana bitta jemper bor. Buni ichida keyin qalamaki bor. Unda ham men terlab ketmayapman-da. Assig'ida o'tiribman. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Issiq bo'lib maytda futbolkada yugurib yurishimiz kerak-ku. Gaz yemagan ko'tin ko'r desangiz. Qo'tog'i turibdi bola, qo'tog'i deyapti. Mash ko'rgan. Mash Nimaga menga yaqin o'tamiz? Turib qo'yib jaramiz bitta joy. Buni ikkalasi meni kvartiradosh do'stlarim bo'ladi mana. Mana ketdi. Shutla. Imomga xudo xoring. Manzarani olay. Oh, oh, qorda qaraylar yaxshi. Man ikkalasi ko'taraman. Давай, kim ko'taradi mani? Man shu o'tirib turaman. Yo, ochiq oyog'im. Necha kilosi Mahmud, necha kilosi? Necha kilosiz bular? 93. Давай, ketdi. Bo'ldi, hammaga berib chiqib. Ketdim, Bolalar kim kimni oladi? Kiringlar, tez-tez faqat kirib chiqinglar. Ko'taga qo'rqdi u. Я ебанулся. Ебать. Вот ай ты шо. Oh. Bitta anjumani. To'xta, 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 to'xtang. Da, bitta. Dilshod. Bo'ldi, vaqt ketyapti. Dilshod bu yoqqa qarab. Подожди, тут вообще песня. Ебать, ты шо, ебать здоровые лапы. Еблянь, плечо как голова. Я ебанусь, глянь. На, на, на. Shundan foydalanmasa bo'lmaydi. Trekka mashina, oxir mashina ketdik, ketdik. Bala, Dilshodmi unaqa ko'tsiz? Qanaqa ko't? So'kaman. Endi kodlar bilan yurgandan keyin nima bo'ladi? Straight bo'ling. Straight. Oxirgi pastlik qildi, Dilshodga balandlik qildi. Talpib bo'lmaydi. Iltimos, qo'l bo'ladi hozir. Nima? Ketdik. Kim yana kiradi bolalar? Ketdik. Похуй, hamma толпа kiramiz. 8 odam kirmaysan. Ay, yo'lga ketdik. Kabez qilish kerak edi, olib. Kim ovqat pishiradi, bilmayman, qorni och bo'lib ketdi. Qantib yoki shakarmi? Shakar. Kimdir ichadi o'zi? Yana. Qaysi bilan chiqaraymi? Ularni hisobladim, hisobladim. Muzlab qopti, muzlab Kamera qaytarib yuboring, birov. O'ziga qaytarib ishlatilashgan hammasi. Нихуя себе. Все давай. Bir vaqt shakarligini urganingizda qog'oz chek отказ qilib yuboribsiz. Бля, Johirga hujum qilishyapti. Hamma bedaz hujum qilyapti. Agar kerak bo'lsa, tashlab beraman. Kamerachi hech kim teginmaydi, chunki u asosiy inson. Avtomatik uradi. What's up, man? Thank you. Och mashinani, och. Ko't, ko't, bo'ldi, hop. Dalbayab so'qotib ketdim, tashqarida qorin og'riyapti. Ichiga qor otmoqchisiz-da, shu. Qo'lingizda qor yo'qmi? Yo'q, mana perchetkada mana. Kecha yomon ketdi. Yorma mazga, muzday muzday deb normal yashayapsan. Shuncha pul to'laganga yarasha sal issiqroq joyda o'tirib. Ganda o'zini Balkim issiq qolgan, xudo xolasa borsak yaxshi bo'lib qolsa. Chunki u Yevropada, abror. Gap Yevropada emas, hamma yoq bir bilan yerda yashaydi. Dalbayob Yevropada aylanishga borgansan, ko'rishga borgansan, bu yoqda чисто dam olishga, yotishga kelgansan. Qo'toq yot bo'lmasa, uxla naqoy. Ay, sovuqda. Iban ko'rpaga o'ranib yot, kiyimingni kiyib yot. Kiyimimni kiyib yotdim, ko'rpaga o'ranib yotdim kecha. Muzladimi? Bir kun ming kun emas, o'tib ketadi. Bir kecha ming kecha emas. Ay, o'sha bir kecha ming kecha emas deb o'tirish uchun pul to'lamadimmi? To'qon pul tashlab. Sikyorlaring ular. Ko'pdan oxiri kelyaptimi? Oxiri kelyapti. Oxiri chiqib bo'ldi deysizmi? Yo'q, oxiri kelyapti. Ikkinchi kun bu yerda bolalar mafiya o'ynashyapti, meni chiqarib yubordi. Bu yerda bolalar ovqat bilan ovora. Chiqib ketdingizmi? Ha. Rolingiz nima edi? Mafiya. Qara, ko'zlama o'ldirish kerak. Bo'ldi, qarang, bittadan qoldi, hammasi bittadan qoldi. Tun, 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 tun. Slip, slip. Mirvoq degan ana bola, mirvoq. Slip. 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 Mafiya turib kimdir ko'zini kesib ketsin. Mafiya, давай, mafiya bo'ling, ey. Tanlang tez. Tanlang mafiya. Bo'ldi, mafiya tanladi, okey. Endi kameralar tanlang tursin deb bittasini tekshirsin qarang. Yoki otsin. Okey, okey, okey. Kameralar ham nimani qildi? Doktor tursin endi. Kimdir nimani qilsin? Okey, okey, okey. Nice. Doktor o'zini davoladi. Tun, kun. Hop, normal bo'ldi. O'rtacha 70% bo'ldi. Ikkita odam bo'ldi. Mirolxon bilan anaqa Mirvoq bo'ldi. Kim bilan? Mirolxon Mirvoq. Man bu mehnatga bo'layotgan. Oddiy odam. Ne tushunyapman? Men fikrimni aytib ketay, bola. Taxoy manga o'yladingiz. Ikkita Behro'za burishi bilmadi. Lekin Asadullo, Asadullo, qaranglar, qaranglar, Asadulloni, Asadullo. G'alati, g'alati bular. Ko'z qilib o'tirdi. Bu bola Asadullo, bu bola Mirvohid. Bilolxon qarayapti, chopda ko'p kishiga nima qilyapti-da Behro'z. Fikrimni aytib ketay. Mana, siz ham shunaqa qildingiz. Mana ikkalasidan bittasi. Kamerachidan qoldirgan bo'lsa ishonchim yo'q mana sizga. Ikkalasidan bittasi. Mana shu javoringlar, javoringlar. Behro'z nimaga? Aybal qilib aytyapti. To'g'ri chek qilsa. Hozir kiks qilaylik, kiks давай. Ya hop qanaqadir kimgadir bormi? Asadullo. Chunki qaranglar. Aniq bu tarafda emas. Aynan mafiya uyg'onayotgan nima ovoz kelyapti? Jimjit yuzlar. Masalan, ovozga qarab o'yinda. Asadullohga bir kishini tez chiqarib tashlash kerak edi, lekin bittadan chiqarib tashlaylik. Asadullo. Ovqat okey, qaranglar, qaranglar. Ovoz berish Asadulloga. Voy, mana 5 ta odammi? Mayli Asadullo, oching. Mafiya suka. Bolalar nimagadir militsiyalar juda kishi o'ynayapti. Yaxshi ko'rmayapti militsiyalarni. Aslida aytdim, bor, qarang. U sizga sakradi-yu. Men o'shani deb Zo'r gap bor. Zo'r gap bor. Просто ikkita mehnat hech bo'lishini ishondim-da. Gapiring. Yomon ko't bilan. Mana ko't mana ko'sat. Ya men boshqada, men hozir boshqa Videoda final chiqibdi. Chiqdi, bidan chiqdi, gol. Kimniki baland? Ey, ko'rsatinglarchi. Eng baland bo'lsa tog' deyiladi, ko'rsatov. Bo'ldi, men qo'shaman. Biror narsa demasdan kameraga. Instagram olib keling. Birinchi marta tashkil qildik deb. Bidan chiqdi. Kimdir xursand, kimdir xafa. Nega qaytib kelding yonimga? Nega ko'zlaring ko'zlarimga? Bu qadar so'zlarga to'lib, hamma narsadan ketdim to'yib. Nega meni endi eslading? Nega kutganimni kelmading? Bo'ldi. Bola tun bo'lganda svet o'chib qaraymi? Svet o'chib Kallangizga. O'z ko'rib qolib. Bola tun tun. Hop. Birinchi mafiyalar bo'ladi. Yana bitta mafiya. Hop, bir tanib oldi mafiya bo'ldi. Uxlaydi mafiya. Uxlaydi. Mafiya uxladi. Endi tak, bitta sherif turadi. Sherifni ko'rdim, uxlasin sherif. Endi manyak, manyak uyg'onsin. Manyak uyg'onsin. Okey, ko'rdim manyak. Endi doktor uyg'onsin. Doktor, okey, doktorlar ko'rdim. Bo'ldi. Ertalab tushdim, svet o'ndi. Yo'q, yo'q. O'chib qo'ying. Bo'lmaydi, svet yoqmasa. Savol. Birinchi nima biza manyak qo'shdik? Mayli, foxlar просто. Ikkita mafiya, bitta manyak, bitta komissar. Necha kishi biza? 11. Eng qizig'i, chiqib ketgan odam aytmaydi ham. Ana shu qo'shdikmi? Ha, shunga. Farqi yo'q. Men brigad turib oldilarmi? Bo'ldi. Bo'ldi. Yana yana uxlanglar, uxlanglar. Yana uxlanglar. Yo'q. Kim otamiz? Otamiz skip mana, men o'ylayman. Odam. Давай. Mana birinchi Abror otaylik. Bo'lmasa keyin mana otaylik. Abror otamiz. Javob qani? Bo'ldi, javob qani? Tun bo'ladimi yoki qarang, yo yana ovoz beramiz ham. Yo, bo'ldi, bo'ldi. Tun bo'lsa o'lib qoladi. Endi ko'rasizlar. Ya, haram. Kimdir bor demak, kimdir bor. Voy, бля. Manyak yutdi, manyak. Da, man manyak. Topish kerak edi. Yo'q, yo'q, mafiya chiqdi. Voy, shunaqa qildi-ku. Yo'q, ular Orqasini qiling, orqasini. Adyolni orqasini qiling. Reklama bo'lib qoladi. Reklama bo'lib qoladi. Inhani. Shvetsariyadan biri, Shvetsariya. Shapkasi qilgan odam. Inhani oching. Shapkasi qayerdan olgansiz? Shapkam. Shapka Italiya. Italiya emas. Tursiga O'zbekiston bayrog'i. Qani, qani? Yo'q. Hozir Uyg'unni tashlagani ketyapmiz. Ha, mani safarim qaridi. Qaytib ketishim kerak. O'zi qolmoqchi edim, lekin muhim ish qoldi. Undan keyin o'zimiz aylanmoqchimiz. Sahar 7-8da. Nechaga chiqib sahar 8da aylanish kerak bor ekan. Orada qaranglar. Mana. Mana video. Chiqdingiz. Biroq mana sahar 7:40dan bir chekkadan kiring, mana. Juda Ochilgan, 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 ochilgan uyda. Bir chekkadan qizlar kanalini tekshirib chiqish kerak. Пили чай, вскочили, когда Алина сказала: «Смотрите, какой снег!» O'ris qo'li ekan. Keyingisi ham bor. Ikkinchisi emas, boshqasi ham bor. Ha, ko'p boshqa. Mana yana bitta qiz. Yo'qon. Nechinchi yil bu qiz oshna? Bu Menimcha voyaga yetmagan oshna. Yetgan, yetgan. Oshna. Qamalib ketasiz bu videolarni qo'ysam. Nima? Qamalib ketasiz bu videolarni qo'ysam. Qamalib ketishmanda. Boshqasi yo'q, boshqa. Mana. Ko'p oshna hali. Bu ham bor endi buni yo'q bu. Alohida folder qilib qo'ymaganmisiz shu qizlarni? Yo'q. Bu prosta borgan lokatsiyani tashlaydi bu. Ha. Yozmaydigan. Mana shu paytdan to'qqadan olishib ketsa o'sha. Private ekan. Private ilohani qabul qilgan. Bas nimadir ekanda endi hozir. Ramzan. Bo'ldi, o'sha. Murvog'it sirkillatmasdan haydab turing. Bo'ldi, o'sha boshqa yo'q ekan. Sen sog' bo'ling. Keyingi safarlarda ko'rishguncha. Mayli, u yaxshi boring. Rahmat katta. Shu bitta ballonlarni tekshirib olishimiz kerak. Shuni qilmadik lekin. Bo'ldi, shuni. Lekin muzlagan, ko'rasizmi, tez muz. Давай, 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 давай. Давай, tushaylik, tushaylik. Ha, tushaylik. Suramizmi? Biz Rulni buring, chapgami, o'nggami, buring, buring. O'ynating rulni, o'ynatavering. Rahmat katta akalar. Kecha ko'chadan surishardi. Eng qizig'i o'chib qolsa surishardi ya'ni. Eng qizig'i mashinadan tushsak, bir 5 soat orqamizdan surayotgan ekan. Ichida odam bor ekan. Ichida odam bor ekan, surayotgan ekan. Video yozib boshga. Yomon tushib keldinglar-da, bir. Necha itarib yotibdi. Biz bir kishi itaradi deb o'ylamizda, men qarasam bir kishi ko'rindi. O'zi ham yomon pastligiga tushib olgan ekanmiz. Balonlik yomon yediriladi. Balon yedirilmagan, tabi yer muz tushasizmi? Hozir qishga ana shipli balon bo'lsa ham tortmasdi. Mana tunnel ichidan kirib ketardi. Ha, o'ng qo'ldan ketadi, o'ng qo'ldan ketadi. Fikrlashingiz. Tun bo'lmaganda. O'y bilan qor yomon. Hali yetib kelmadik. Ya, anchadan ko'ra qalinroq. Bir-biriga otgan ko'p bo'lsa. To'g'ri. Ular meni bor. O'tmaydi. 100 ming. Kirib ketib qolasan, kirib ketib qolasan. Bu yoq boshqa. Quvvat. Yo, kamera juda tiniq olyapti. Yoki menga shunaqa ko'rinyapti. Bilaxon? Mana chiqish kerak edi. Borib ko'rsang past uxlab qolgansizlar lekin. Tuval tushib qoldi. Nima? Boshqatdan. Давай, давай. Ana nima nima yasirda, anaqa yasirdi. Angel, angel, давай. O, ala, o, ala. Bila, mashinangni nahvo o'tirmaysiz. Ko'rmagandingiz, Abror ariqcha ochiq deydimi? Qani? Yo'q, qarang, yo'llashdi. Ariqchaga daryo oqdimi? Suvoq. Biroq bu sensitiv videoni kimdir ko'rmasin. Ota-onamga tashlamoqchi edim, bo'ldi, qaytdim. Abror ketyapti, mana gapiradi. Mashina eshiyapti. O'tirishdan oldin narkotik qo'yib, oyog'ingizni bir-biriga urib qoqaverasiz. Pastga tushib shuni aylanib chiqib qo'yaymi? Yo'q. Men qayrilib chiqib ketaman. Просто kirib aylanib ketish pul ekan. Nima qilamiz bola? Yo'q, bu yoqdan emas, boshqa joyga qarab qo'yib olib boraman. We're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. Girl, I was made for you. Kapsulalar. Zo'r zo'r kapsulalar qaranglar. Mana. Mana Abror telefoni uchun yana mana shu yo'llarga qaytib keldik. Mana yotgan joyda qani qayerga tushibdi? Tushganda mana ko'tdi, mana ko'tdi. Tamam tushadi albatta. Bittani yuklabdi, Abror degan. Tushib ketyapti. Tushib ketgan Abror deb. Qorga tushib Abror qorga. Ha, Nuriddin operator o'tiribdi. Zaryadkasi qo'yib qo'ying. To'laganda qizim. Yerdan bu yoqdan chiqamizmi? Ochiqda ketamiz. 45 ming deydi kamida hozir. Ochiqda kayf-ku, Abror. Studentskiy kimdir yonda yo'q. I. Bila. Rasmi bor-ku. Nimaga studentskiy berami? Xola aytdi-yu, hozir 30-35 ga olardik xola. Yig'ilasiz, beradi. Chiroyli qilib, a? Hamma Ko'zim sovg'at ketdi. Bunga chiqmaylik, o'zimiz superga chiqib ketaylik. O'shaqacha qanday chiqadi? Qarang, qayerga chiqyapti? Qarang, qayerga chiqyapti? Lekin siz bog' samondan oshib chiqqan. Ha, to'g'ri, to'g'ri, lekin nima ketdik. Berinsizmi sal, to'rt kishimiz? Shu beramiz, xotinga kelsa beramiz. Soatmi yoki yarim soatmi? Kanatga anaqa qatdan to'la. Abror. Pastga tushishga boring. Pastga tushishga Abror. Ha? Ana opada 40 ming deyotdi soatini. Ha? Mana yerda yarim soatini 50 ming deyapti, boring. 30 mingga olamizmi? Hali beraymi to'rttasi? Yo'q, yo'q, hozir, hozir emas. Tushirib ketamiz, birat o'tiradigan joyi kerak. Hamma chiqib ketyapti-yu shunda Abror, nima hamma chiqib ketyapti shunda? Men qayerdan bilaman? Hamma qo'shilib ketaverasizmi? Narxini bilmayman. Va turishqa, u qara qara qara. Ko'ta ko'ta video, video tayino, tayino. Ha, bunga o'tirgizmayapti-yu. Hozir qarang, odam o'tirib ketayotganini olaman. Ana, ana, haligi simdoshlaringiz bidog'on. Simdoshim, simdoshim kichkina bolalar. Bo'la, mana shu yerda kuzataylik. Kakir mana shu yerda kelganda ko'ramiz. Murod, Murod, Murod. Mana shu yerda turaylik, kelganda ko'ramiz. Siz ko'rinadi. Tekshirib olamiz. Tagidan so'ng qilamizmi? Sonini tekshiraylik. Ay billahi. Yo'q, yo'q, yo'q. Soninimi, soninimi? Odam soni, odam soni. Ha, odam sonini? Odam soni. Sonini. Atela shunaqa dedi, atela shunaqa dedi. Ular Nurda nimalar qilardi videolarni? Ba'zi bijir-bijir qilasiz. Yetib, prezident prezident. Bittasi ana bijir-bijir polni kesilsa, ikkinchisi kamerasi chiqursa. Bitta versiyada pizdet chiqadi. Lata berasiz. Nimaga? Men ikkita ketaman. Bo'ldi, hop. Bular bekor chiqma, qo'rqyapman. Уже ketyapmiz. Avengers Assemble. Murohid, Qor ehtiyot bo'linglar, qo'l hamma. Qarang bu yerdan kimlar taniysiz bir chekkadan. Ko'plar taniyman. Nechta? Ha, boshlanchi. Pastdan boshla. Einstein, Tolstoy, anaqa Yelizaveta, Putin, Putinmi? Putin, Putin. Man basharasi ko'rinmabdi. Tyson. Так. Basharalar qanaqa tanish lekin Australian Painter ham bor. Australian Painter. Hozir topamiz uni. Pele o'tirgan ekan. Australian Painter, Painter. Tushundingizmi kim ekanini? Tushundim. Qani topaman? Napoleon. Hitler topamanmi? Ha. Nima edi? Anaqa revolyutsioner bor. Otasini chiqdi. Krasnodar. Mana ma'lum. Kaddafi. Muammar Kaddafi. Mana nima edi? Meni ham tilim nomi kelmayapti. Amerikani anaqasi, peysi. O'sha. Otasini chiqdi. Michael Jordan ham bor ekan. Mana Australian Painter. Ke, bular bekim bo'lgan ekan. Men ham politiklar bu yoqda, mana Stalin, anaqalar hammasi bu yoqda o'tiribdi. Уже uyga ketyapmiz. Opila, opila o'ynab bo'ldi. Rohit. Miroqchalik emasda. Ha, nima gap? Yuribdi-da. Ezmish 75. Legenda. Millatchilik qilmaylik. Videomiz shundan boshlandi, videomiz shundan. Millatchilik qilmaylik. Abror, u gap siz gapirmang. Уже video tugayapti. Hammaga rahmat. Kutinglar, biz qaytamiz. Like, podpiska. Murohid. Yo, uyga tirik yetib borganda aytasiz. Like, podpiska deb. Inshaalloh ko'ramiz. Jim.